Televizor kameradan barlar ushlayapti. Tortyaptimi? Öyle ushlab qo'ymayapti ma'lum. O, ushlab qo'yibdi. Nima qilyapsiz? Ma'lum shu. Arada. Ha, Ay, ushlagan baliqlari u ushlab qo'yibdi anchagina. ushlab qo'yibdi-yu baliqni. Chetda baliq bor ekanda. Ha, eshak qurtga olyapti, eshak qurtga. Chiqaman desa, yo'q joydan ham chiqib qolar ekan baliq. O paqirlar. Mana ko'r. Eshak qurtga ushlayapti. U bir bo'lsa o'zini o'zi osib chiqyapti. Eshak qurt ishlab olyapti shekilli u baliqlar esa. Mana O'ch akamiz u yemlarini qaranglar. Eshak qurt qonidan qo'ydi. Eshak qurt tishlab chiqyapti. Eshak qurtdan foydalanyapti eshak qurtdan. Eshak qurt ham so'qatib ketdi shekilli. Tiklanib qoldi.